Yaxtakkina sarbazlaychi olib keldim, tog'a, qo'qim. Qurit buni, qurit olib kelaymi? Yo'q, ko'zimga ko'rsatma buni. Buni ichkilikni tashadim men. Men bir o'ylab qarasam bu ichkilik odam organizmi uchun qoni zarar ekan. Yig'ishtir, men ichmayman men. Tamam. Tashadim? Siz nima deyotganingizni bilasizmi? Buni qanday tashaysiz siz? Siz to'ppa-to'zak alkash bo'lsangiz, mahallada ko'rganlar shuni ko'rib qoladi, "Haylo" deydi, "O'lim alkash kelyapti" deydi. Sizni pochkangiz, jigaringiz spirt uchun yaralgan-ku, spirt uchun. Sizni tomirlaringizda qon emas, spirt oqadi, spirt. Aytaman, qanday bu mahallada bosh ko'tarib yuraman. Nima? Olim alkash ichkilikni tashabdi. Menga kerak emas unaqa gap. Sizni turmushingiz spirt bilan-ku hammasi. Siz qanday qoqaydingiz? Bu Navoiycha ishlar qayerda qoldi? Jilg'a qilib, aylantirib, araqni uraydingiz-da, orqasidan pivo bilan zakuska qilaysiz. Siz qanday tumalab yotaysiz? Erta birov ichsam, olim alkash ichish tashabdi desam, u yaxshi gap emas u. Siz qoqishingiz kerak. Siz mana shu uchun yaralgansiz siz. Jiyanjonim, onalarni ko'rsa och qoqaylik buni. Buncha gapdan keyin ochi onalarni ko'rtini.